Fakat bu şiir benim yüreğimde
qildim. Xuddi mening nomimda Zulfiya atoqli sevimli shoirimiz, xalqparvar, vatanparvar atoqli shoiramiz olotliklar uchun mening nomimdan yozgani uchun she'r doim aytaman. Sizlarni hammalaringizni yaxshi ko'raman. Eng asosiysi, hammamizni bugun hammamizning bayramimiz. Chunki har bir soha vakilini, har bir insonni maktabda o'qimagan bironta o'quvchi o'g'il yo qiz yo'q shu darajaga yetib kelgan, mana shu yergacha kelgan. Hammamizning bayramimiz. Mana shu umumxalq bayrami bilan, ustoz va murabbiylar kuni bilan chin yurakdan, shaxsan o'z nomimdan, barcha tuman hokimligi nomidan, hozirgina mana yig'ilish o'tkazdilar, viloyat hokimimiz nomidan chin yurakdan hammalaringizni mana shu bayram bilan muborakbod etaman. Eng asosiysi men xalqim bilan shu bilan faxrlanamanki, doim aytaman, agarda bizlarning odamlarimiz tomini shipretmasligi mumkin, dabdabali imorat qurmasligi mumkin, katta qimmatbaho moshin minmasligi mumkin, lekin farzandini o'qitish uchun butun kuch qudratini ishga soladi. Farzandini ilm yo'lida olib borish, mana shularni qiziqtirish, mana shu yerda o'tirgan o'qituvchilar, tarbiyachilarning o'rni juda katta. El nechun topsin meni kim, men o'zimni topmasam degan misralari bor Navoiyning. Bugun men mana shu yerda el ichida, shogirdlar ardog'ida, avvalambor jamiyatda o'z o'rnini topib, bugun o'zidan ham kuchli shogirdlari yetishtirgan ustoz murabbiylarni ko'rib turibman. Mana shu ustozlik martabasi umr bo'yi sizni hech qachon tark etmasin. Doim nafaqat farzand, yaqin qarindoshlaringizning o'zingizdan ham kuchli, katta-katta yutuqlarga erishgan shogirdlari ardog'ida bo'lib, uzoq umr ko'rib, sihat, salomatlikda mana shularning yutuqlarini ko'rish hammalaringizga nasib etsin. Yana bir bor bayramlaringiz muborak bo'lsin. Eng asosiysi, bizlar hammamiz shunga shukr etishimiz kerakki, birinchi davlat rahbarimiz birinchi kundan o'qituvchilarga bo'lgan hurmat e'tiborni davlat darajasida ustuvor yo'nalish, davlat siyosati darajasida ustuvor yo'nalish etib qo'ydilar. Chunki agarda maktab kuchli bo'lsa, jamiyat kuchli bo'ladi. Men vrach sifatida shifokor bo'lsam, odamlarning salomatligini muhofaza qilsak, bu o'qituvchi degani jamiyatning salomatligi degani. Ana shunday kuchli o'qituvchi bo'lsa, jamiyatimiz ham shuncha kuchli bo'ladi. Jamiyat kuchli bo'lsa, albatta davlatimiz ham eng qudratli bo'ladi. Mana shu qudratli davlatni qurishda, shularni qurishda barcha soha mutaxassislari yetishtirishda sizlarning qo'llaringiz dard ko'rmasin. Ilohim kasal bo'lmang. Yomon ko'zdan Allohing o'z asrasin. Yana eng jannati kasb egasizlar. O'zining bilgan bilimini boshqaga yetkazgan odam to'g'ridan to'g'ri hadislarda yozgan jannatga boradi. Mana shu jannati mutaxassislari, jannati ustozlari, jannati murabbiylari hammalaringizni yana bir bor bayram bilan tabriklayman. Faqat uzr so'rayman. Hozir ham Qirg'ishoning dalalaridan kelib o'tirman. Chiroyli bo'lib kelib bilmadim. Lekin sizlarga bitta nima deydi? Tavsiyam bo'ladi, 3 kun dam olish kuni bo'ladi. Hozir Qirg'ishondan kelib o'tirman. Qirg'ishonda chiroyli so'lim, qamishi ham o'zgacha, saksovuli ham o'zgacha. Ko'rsangizlar o'zgacha tabiat. Kanaling bo'yidagi so'lim pattazor hech qayerda yo'q. Shuning uchun dam olish kunlari sizlarni men Qirg'ishona sayohatga taklif etaman. Oilangiz borib dam olinglar. Filmlardagi gulzor o'xshaydi. Bemalol kulib, nima deydi, o'ynamasa bo'ladi. Sizlardan yana bitta iltimosim bor. Hozir 60% bo'ldik. Birinchi terim paxtamiz 3000 gektarga yaqin turibdi. Ikkinchi terim paxtamiz undan ham yaxshi. Sizlar
ko'pgina shogirdlaringiz bor, mana bitiruvchilar bor, mana talabalar keladi dam olishga. Dam olish kunida hamma tashkilot vakillari mana shu targ'ibot etib dalaga 3 kun zara boshqa xalqimizni, o'zingizning shogirdlaringizni, men bolalar deyotganim yo'q, mutlaqo. Mana shu chiroyli go'shalarni birga boshchilikda olib, paxta terib Mayof ketib dam olishlar istilab qolaman. Hammalaringizga rahmat. Faqat men taqdirlab bilmayman. Chunki vaqtim yo'q. Bu yerda hozir keladi ustozlarning ustozi bor. Mana Qalandarvaning o'zining maktabi bor, Sultonovning maktabi bor. Qancha-qancha markaziy banklarda, Moliya vazirligida ularning shogirdlari respublika miqyosida xizmat qilyapti. Fidokorona. Yo bo'lmasa Isayevning maktabi bor. Endi nafaqat ular oldin faqat o'q nima shifokor yetishtirgan bo'lsa, nechta shifokor bo'lsa, mustaqillikdan keyin. Endi ular ingliz tili boshqa huquq bo'yicha mutaxassislar yetishtiryapti. Nima Boboy va Nigoraning maktabi bor. Hamma o'quvchisi bu yil 7-chi maktabni bitiruvchilari o'qishga kirgan. Mana bu yerdagi ko'p ustozlarni ham ustoz hisoblanadi. Bahrim aka o'qiyib bor. Hozir yonimda kengash raisi, xalq deganda tuman kengashi kotibiyat mudiri bo'lib, men kengash raisi bo'lsa kotibiyat mudiri bo'lib, men bilan birgalikda xizmat qilyapti. Demakki, mana shu ustozlarni ham ustozlarni sizlar nomingizdan, o'zim nomimdan yana bir bor chin yurakdan muborakbod etaman. Bormisizlar? Yoshlarni teran ma'naviyat, yuksak intellektual salohiyat sohibi bo'lib kamolga yetishida o'zining bilim va tajribasi, iste'dod va mahorati, insoniy fazilatlarida ko'z nuri va qalb qo'ri butun borlig'ini ayamasdan ma'rifat yo'lida beminnat xizmat qilayotgan Isayev Norxon Kichikovich Olot tuman hokimi tomonidan taqdirlanadilar. Kulrat qarsayingiz sadosi ostida bilan qilamiz. Olqishlar bilan sizlar. Shunday yoshlarni teran ma'naviyat, yuksak intellektual salohiyat sohibi bo'lib kamolga yetishida o'zining bilim va tajribasi, iste'dod va mahorati, insoniy fazilatlarini, ko'z nuri va qalb qo'ri butun borlig'ini ayamasdan ma'rifat yo'lida beminnat xizmat qilayotgan Akiyev Bahriddin Jumayevich taqdirlanadilar. Davomli va gulduros qarsaklaringiz ostida. Olqishga turamiz. Bu e'tirof ularni davlat mukofotlariga ham tavsiya qilganmiz. Davlat mukofotlarini olgan yana oladilar, xudo xolasa. O'zlariga o'xshagan yana mutaxassislar yetishtirishdi yerda. Sizlarga kuch-quvvat tilaymiz yana bor. Faqat ular kelmagan, boshqa tadbirda ekan. Juda ko'p tashakkurnomalar mana buni imzolaganmiz. Har qaysini bittadan o'qib chiqdim. Bittadan o'rganib, bitta-bitta imzo qo'ydim. Mana bu yerda tashakkurnomalarimiz bor. Faqat mening administratsiyaning yig'ilishi bor, shunga kirishim kerak. Uzr so'rayman. Mening nomimdan ustozlarimiz mana bu yerda hokim o'rinbosari Jamil Do'shpo'latovich topshiradilar. Hammalaringizni katta-katta mukofotlarga sazovorsizlar. Hammalaringizni yaxshi ko'ramiz. Hech kim e'tibordan chetda qolmaydi. Xudo xolasa sizlarni davlat mukofotlari olganlarga sizlarni tabriklash nasib etsin. Sog' bo'ling. Mana shunday kayfiyatni ko'taringki, tarzda davom qildiramiz. Navbatni esa tumanimizda o'zlarining tarbiyalanuvchilari bilan ko'zga ko'rinib kelayotgan 2-sonli davlat maktabgacha ta'lim muassasasi
tarbiyatçıları icrasındaki raksiye veremiz. Merhabat kızalaplar dayar mısa? Davramızın ibadet meydanı gelsin. Sizlerin yıldırı açıkçası ileri insanı sonrasında teklif kurup alalımız var.